Ota onamni umra safariga jo'natmoqchiman, lekin narxi qimmat bo'lmasin, sharoiti zo'r bo'lsin degan obunachilarimiz uchun, xudo xohlasa, aynan bu video sizlar uchun. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, o'tkazib yubormaysizlar. Bugun Hikmat Travel ofisiga yetib kelganmiz. Narxlar arzonmi degan obunachilarimiz uchun, albatta, atrofga qaraganda sezilarli darajada arzon. Agar sizlar ham videoni oxirigacha ko'rib tursalar ham, bunga guvoh bo'lishlari mumkin. Xudo xohlasa, sharoitlari ham yomon emas. Videoni oxirigacha ko'rib tursalar ham, sizlarga to'liq qilib ma'lumotlarni Abdug'ofur akadan olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Aka, ota onamni umra safariga jo'natmoqchiman, narxi arzon bo'lsin, lekin sharoiti zo'r bo'lsin degan obunachilarimiz uchun bitta tushuntirib bering endi, aka. Xo'p, bo'ladi. Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha прямой reyslarimiz qo'yilgan. Deyarli har kuni bor. Deyarli har kuni. Har kuni bor. Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha reysimizni narxini 950 dollar qilib beramiz, xudo xohlasa. Obunachilarimizga. Zo'r. 950 dollardan qilib beramiz. Qaysi qaysi kunga bor reyslaring deydiganlar uchun iyul, avgust oylariga reyslarimiz qo'yilgan. Hozir iyul oyinikini deyarli har kuni bor. Mana, masalan, 18 iyul kuni bor, 19 iyul kuni bor, 20 iyul kuni bor, 21 iyul kuni bor, 22 iyul kuni bor, 23, 24, 25 iyul kunlari bor. Deyarli har kuni reyslarimiz bor. Telefon qilishsa, xudo Telefon qilib xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Joylarni bron qilib qo'yishsa. Joylarni bron qilsalar ham bo'laveradi. Bemalol. Zo'r. Endi biz vodiydan uchamiz deydiganlar uchun Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha прямой reyslarimiz ham qo'yilgan. Xudo xohlasa. Bunga ham aloqaga chiqaveringlar. Xo'p, buni narxini 990 dollar qilib beramiz. 990 990 dollar. dollar Vodiydan qilib beramiz. ketmoqchi bo'lganlarga Farg'onadan Jiddaga to'g'ridan to'g'ri reys. Ha. Buni kunlari iyul, avgust oyiga reyslarimiz qo'yilgan. Bularni iyul oyiniki har 2 kunda reyslarimiz bor. Har 2 kunda. Masalan, bugun 17 iyul kuni video olyapmiz. 2026 yil 17 iyul kuni bugun ham bitta reysimiz uchib ketadi. U to'ldi. 19 iyul kuni bor. 21 iyul kuni bor, 23 iyul kuni bor, 25 iyul kuni bor. Bag'i aloqaga chiqaverasizlar, Har chiroyli 2 qilib. kunda birida reyslar kunda bor bir ekan. reyslarimiz bor, Ikki kunda xudo birida, xudo xohlasa, Bir kun reyslar. aqab aqab bo'lib qolishi mumkin aytgan kunlaringdan, Ha, bir kun lekin o'sha oldiga kunga yaqiniga qilib beramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. O'zlariga qulay bo'lgan vaqtga qilib beradi. Keyingi oylarga ham aloqaga chiqaveringlar. Farqi yo'q, keyingi oylarga ham registratsiya qilib, kunlaringni chiqarib beraveramiz, xudo xohlasa. Zo'r, mana narxlarni eshitdilaring, qachonga reyslar borligini eshitdilaring. Atrofga qaraganda arzonmi, qimmatmi aytgan bo'lsak, bitta kommentariyaga yozib ketinglar. Endi shart sharoitlarni tushuntirib bersiz, aka. Xo'p, sharoitlarimiz, xudo xohlasa, Madina Munavvarada гостиница miz uzoqligi 200-300 metr. 200-300 metr, aha. Xo'p, Makka Mukarramada 1 kilometrdan 2 kilometrgacha. Bu qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsangiz, qaysi гостиница miz bo'sh bo'lsa, o'sha yerga tushishadi. Ha, Uzog'i bir nechta 2 kilometr, гостиница borda. yaqini 800 metr. O'shani biz 1 kilometr deyapmiz. Xo'p, qaysi biri bo'sh bo'lsa, o'sha yerga tushishadi. Xudo xohlasa, eshik tagida avtobuslar 24 ga 7 qatnayapti, inshaalloh. Xo'p, undan tashqari Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Madina Munavvara ziyoratlari, Makka Mukarrama ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati ham bu turimizni o'z ichiga oladi, inshaalloh. Xo'p, 50 bosh xizmat qanaqa bo'ladi deydiganlar uchun 50 boshimiz iloji boricha aeroportdan birga borib, birga kelishadi. Undan tashqari firma tomonidan sumka, kamzil, bejik, vizalarni qo'llariga chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Undan tashqari qaytilayotganda 5 litr Zamzam suvi ham bonus sifatida beriladi, xudo Bonus sifatida, xudo xohlasa, qo'shib beriladi. Zo'r gap. Mana, sharoitlar tushuntirib o'tdi. Endi to'lov masalalarichi, aka, sizlarda? Xo'p, to'lov masalalari xohlasa ofisimizga kelib to'lov qilishsin, xohlasa onlayn joylarni bron qilishsa ham bo'laveradi. Ofisimizga kelib to'lov qilamiz deydiganlar uchun respublikamiz uchta viloyatlarda ofislarimiz bor. Toshkentda bor, Farg'onada bor, Andijonda bor. Yo'q, bizga uzoqlik qiladi deydiganlar uchun o'sha aytganimizdek joylarni mana shu nomerlar orqali o'z WhatsApp bilan Telegram ishlayapti, xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaveringlar, joylaringni onlayn bron qilsalar ham bo'laveradi. Rasmiy hisob raqamlar beramiz, bank orqali счёт imizga pul tushirasizlar, joylaringni bron qilasizlar, qolganini aeroportda hisob kitob qilaveramiz. Ha, demak, bunaqa imkoniyatlari ham bor. O'zlariga qulay bo'lganiga bemalol yurishsa bo'lar ekan. Bemalol. Gap yo'q, zo'r. Hammasini manimcha tushuntirib berishga harakat qildik. Qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, Telegram, WhatsApp yoki oddiy telefondan telefon qilmoqchi bo'lsalaring ham, xudo xohlasa, aloqaga chiqaveringlar. Chiroyli qilib yanada ma'lumotlar beriladi. Abdug'affor akani o'zlarini nomerlari sizlarga yanada to'liqroq ma'lumot berishga harakat qiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizda yangi bo'lsalar ham obuna bo'lib qo'ysalar, xudo xohlasa, birinchilardan bo'lib videolarimiz sizlarga chiqib boradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.